Inoyatullo Andijoniy taqdim etadi. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar, sportchilar, siyosatchilarga ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi. Mana bu kechni tat ko'ring. Axir mana kechupimiz azaldan tayyorlanar o'zbekimning pomidoridan. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, assalomu alaykum aziz do'stlar, vatandoshlar, o'zbek zabonlar. 33 savol loyihasining navbatdagi soni. Bu galgi sonimiz oldingi sonlardan farqli o'laroq ozgina jiddiyroq bo'ladi degan umiddaman. Sababi bugungi mehmonimiz Oliy Majlis deputati Kusherbayev Rasul akamiz. Gulros qarsaga ostida. Montajora ana qo'yib olaman. Qarsaga qo'yib olaman. Salomlashingiz mumkin. Kema, qisqacha tanishtirib o'taman. Nimalar bo'lishini. Salom bering. Daman bu yoqda. Sizning kamerangiz bu. Assalomu alaykum. Salomlashdim. Boshlandi. Demak, Rasul aka, bugun sizga beriladigan savollarni bu paytgacha sizga ma'lumchi hech kim bermagan. Chunki bizda noodatiy savollar, lekin odatiy javoblar bo'lishi turgan gap. 33 ta savol loyihasida kichkina bir sharchamiz bor. Mana shu sehrli qo'ng'iroqchamiz bor. Sohasiga qarab biz bu sehrli qo'ng'iroqchamizga har doim shartlar qo'yamiz. Demak, sizning sohangiz deputat bo'lgani uchun, siyosatchi bo'lganingiz uchun har gal shu tugma bosilganda siz tomonidan qandaydir qisqa londa ajoyib bir qonun ixtiro qilinishi kerak bo'ladi. Qonun. Albatta bu hazil tariqasida, bu menimcha hech kimga taklifi qonunni taklif aytiladi, shu bo'lsa bo'lar yaxshi. Shu bo'lsa, shu qonun bo'lsa yaxshi bo'lar. Bitta tekshirib ko'ramiz. Ko'pchilik joydagi masalan qiynaydigan ish bu yig'ilishlarga vaqt topish va yig'ilishlardan bo'shab ko'proq ish bilan shug'ullanish. Shuning uchun yig'ilishlar bo'yicha o'rinbosar degan lavozim joriy qilish bo'yicha qonun bo'lsa, ko'p masala yechilgan bo'lardi. Demak, rahbarlar ish vaqti ko'payardi ish bilan shug'ullanish uchun. Ko'proq odamlar bilan yaqinlashish. Demak, 33 savol loyihasini boshladik. Savollarga xohlaganingizcha javob berishingiz mumkin, lekin bilmadim. Bu savolga javob bera olmayman. Keyin qo'ng'iroq qilsa aytaman. Kamerani o'chirib tur. Do'pposlash yo'q. Qisqa londa aniq javob berishingiz kerak bo'ladi. Agar tayyor bo'lsangiz, bilmayman deyish mumkinmi? Yo'q. Albatta javob berish kerak. Mayli. Yumshoqroq qilib aytganda, tupikdasiz desam ham bo'ladi. Opqochishga iloji yo'q. Yo'q, opqochishga iloji yo'q. Bu yerda faktlar ketadi. Demak, birinchi savol. Oliy Majlisni 2019-yilda amalga oshmagan eng achinarli loyihasi. Eng omadsiz loyihasi deylik. Ko'proq qonunlar qabul qilamiz bu yerda. Shuning uchun ulgurmagan qonunlarimiz qatorida aytish mumkin. Mana davlat xizmatlari to'g'risida ko'p gapiriladi. Shu davlat xizmatchilarini ish vaqti, ularning ijtimoiy kafolatlarini belgilash masalasi. Menimcha shu qonunni haligacha qabul qila olmaganimiz bo'lsa kerak. Omadsiz loyiha deb shuni bilasiz. Omadsiz, shunga ulgura olmay qolgan ishimiz yoki omadsiz o'tgan vaqtimiz deymizmi? Tushunarli. Hozirgi kechagi kunimizda yo'l patrul xizmati xodimlariga ta'sis etilgan yangi ustubosh haqida xalq orasida shunday gap yuribdiki, u ustubosh quruvchilarniki yoki shu yoqilg'i quyish shoxobchasi ishchilarnikiga o'xshaydi degan. Siz qanday fikr bildirasiz bunga? Chunki men o'zim boya alohida to'xtab, shu yo'l patrul xizmati xodimidan alohida to'xtab tushib salomlashib, aka mana yangi ustubosh berishingizga muborak bo'lsin, qulaymi desam yo'q degan gapni aytishdi. Sabab ratsiya u yerda har xil ularni o'zlariga biriktirilgan har xil asbob uskunalar bor, shular joylashuvi umuman noqulay ekan. Nima deysiz bu haqda? Endi uni shuni shu formani joriy qilish bo'yicha ularni tizimini rahbariyati nimani o'ylagan bo'lsa, manimcha shu to'g'ri bo'lsa kerak. Agar uni qabul qila olmayotgan bo'lsa, bu qabul qilmayotgan tomonchidan ham to'g'ridir. Mani nazarimda haqiqatdan menga ham shunaqa tuyuldi, ko'rdim, rangi siyoh rang shaklda, boshqacharoq rangda shunaqaroq ko'rindi. Balki ko'zimiz o'rganmayotgandandir. Balki buni ham vaqt ko'rsatadi.
agar menimcha noqulay tomonlari bo'lsa, uni qanaqadir uslublarini balki vaqt soatiga o'zgartiradi. Lekin nima uchun bunga ehtiyoj bo'ldi, men o'zim ham tushunmayapman. Ehtiyoj borligini aytardim, uni va'dasini bajarmaydigan deputatlarga ta'rif bersangiz. Demak, o'zi to'g'risi mana bitta prinsip bor. Va'dani ahmoq beradi deyman-da, uni berdimi bajarish kerak. Shuning uchun qo'ldan keladigan ishdagina va'da berish kerak. Deputatlik davrida yoki deputatlikka saylangunga qadar shu ishni hal qilib qo'yaman deb va'da berishni o'zi to'g'ri bo'lmaydi. Chunki bitta o'zi bilan hal bo'lmaydi-da deputat ko'p ishlar. U jamoaviy hal bo'ladi. Shuning uchun shu masalani olib kiraman, shuni ustida ishlayman deb va'da bersa to'g'ri bo'lsa kerak. Endi agar shu ishni ham qilmayotgan bo'lsa, ana bir multfilmda bor edi-yu, deputatlar saylovdan keyin desa, tin qilsa yo'q bo'lib, shunga o'xshagan holat bo'ladi. O'zbekiston Respublikasida mavjud o'rta ta'lim muassasalarida dinshunoslik fani qachondan kiritiladi? Bilmayman, qachondan? To'g'risi yo'qmi hozir? Yo'q. Dinshunoslik fani yo'q, shuning oqibatida biz o'qiganimizda din tarixi bo'lardi. Din tarixi bo'lardi. Endi buni mutaxassislar hal qiladi-da. Sizlar shunga o'xshash qonunlar yoki bir loyihalar ishlab chiqish. Ta'lim to'g'risidagi qonunda umumiy o'sha ta'lim standartlari, qoidalari belgilanadi, lekin qaysi predmet fan o'qitish, o'qitmaslik u qonunlarda aks etmaydi. Bu demak, vakolat bilan o'sha hukumatga va Xalq ta'lim vazirligiga berilgan. Ular o'zining mutaxassislari, u sohani olimlari, mutaxassislar hal qiladi-da buni. Biz hadib hammasiga aralashaversak, nima deydi? Bu ta'lim ham, uning ichidagi predmetlar ham siyosatga aylanib ketib qolishi mumkin-da. Shuning uchun din tarixi yoki dinshunoslik bo'lsa, menimcha juda ham yaxshi bo'ladi yoshlarimizga aynan. Sabab hozirgi yoshlarda din borasida menimcha unchalik emas. Bizni o'qiyotgan davrimizda, masalan, 87-yil tug'ilgan bo'lsam, bizda unaqa emas. Din tarixi o'qitilgan. O'qitilgan bizda. Din tarixi o'qitilgan, keyin adashmasam, mana shu ayrim fanlarni ichida mana shu dinlarni kelib chiqishi asoslariga oid darslar bor deb eshitganman. Hozir endi maktabda o'qimayotgan uchun men ham to'g'risi bilmayman ochig'i qanaqa predmet. Yo'q, agar bo'lsa yaxshi bo'lar deyman-da, men ajrimlar ham kamayardi. Chunki ko'pchilik shu bilmagani uchun shunaqa narsalar bo'lyapti. Behurmatsizlikdan hamma narsa. Mayli. Nimaga O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan avtomobillar o'zimizda qimmat-ku? Lekin eksport qilinayotgan davlatlarda bizdan ko'ra 20-30 yoki 40%gacha arzon narxda sotiladi. Pul olib kelish uchun-da. Endi menimcha bu chetga chiqqandan keyin shu qimmat bo'lmasa ham davlat ichiga pul kelib kirib kelishini hisobiga umumiy mamlakat ichida pul massasini me'yorda ushlab turishga hissa qo'shganligi sababdan ham shunaqa og'ir bo'lsa ham shunaqa shart qo'yilgan, lekin bu to'g'ri emas. To'g'risi o'zi avvalo har bir joyda shu mamlakatda ishlab chiqarilayotgan mahsuloti bormi, uni harakati hammasi o'zini xalqiga, o'zini fuqarolarga foyda kelishi nuqtai nazaridan qilinishi kerak. Demak, arzon bo'lishi kerak. Bu savol, bu savol meni ham qiziqtiradi, nimaga shunaqa deb. Aslida uni teskarisi bo'lishi kerak. JMG'ga ham aytinglar. Biz aytyapmiz nechta qanchadan beri. Deputatlar qo'rqadigan 3 ta narsa. Tuhmat. 1. Vaqt yetmasligi. 2. Halovatsizlik. 3. Shundan qo'rqishadi. Yo, men endi qo'rqaman, qolganlarni bilmadim. Bitta qonundan bo'lsin aka. Qonun yangisidan bo'lsin, edi-ku. Aslida hamma muammoni yechimi bor. Bor. Hamma. Masalan, hozir siz menga ham bir masala qo'ysangiz, men uni yechib berishim mumkin. Albatta. Faqat bitta shartim bor-da. Men duo o'qib turaman, shu vaqt ichida siz maymun haqida o'ylamay turishingiz kerak. Duoni o'qib bo'lganda shu muammo hal bo'ladi. Maymun haqida o'ylashni boshlaysizmi, hal bo'lmaydi. Kelishdikmi? Kelishdik. Muammo hal. Qanday holatlarda qabul qilinayotgan qonunlarga ovoz bermaysiz? Adashmasam, knopkalar bor. Qo'llanmagan. Knopkalar bor, ovoz beradi. 3 xil knopka. 3ta. 3ta knopkalar bor. Qizil? Ha, yo'q, betaraf. Ha, yo'q, betaraf. Qanday holatlarda ovoz bermaysiz? Men aytgan fikrimni inobatga olishmasa, umuman ovoz bermayman, 3tasidan bittasini ham bosmayman bir xil payt. Ko'p takrorlanadi bunaqa holat? Ja ko'p emas-ku. Lekin bo'lib turadi, bo'lib turadi. Bu degani ba'zan shu umuman qiziqmas endi menga deganday pozitsiyaga o'xshagan, o'zim bilaman-ku.
qolganlar balki sezmas. Qanday holatlarda qarshi yoki betaraf berish bo'ladigan bo'lsa ham, o'sha boshdan shu masalaga qarshi bo'lib kelgan bo'lsam va uni qabul qilinishida ham keyinchalik bu noto'g'ri bo'ldi-ku deb arxivlar ko'tarilgan taqdirda ham bu ko'rib chiqilishi kerak deb hisoblaydigan bo'lsam, odatda qarshi tomonda turaman. Lekin bu ham juda ko'p bo'ladi degan emas, ochig'i. Umumiy qabul qilinayotgan qonunlarni bir 20-30%ga mana shunaqa to'qnash kelishi mumkin. Ko'p holatda pishiq qonunlar ham bo'ladi, uni qabul qilingani ham ma'qul bo'ladi. 2020-yilda musofir yurtdoshlarimizga foydasi tegadigan qanday qaror yoki qanday qonunlar ishlab chiqarishni rejalashtirgansiz? Rejalashtirilgan o'zi umuman Oliy Majlisda. Men ham rejamda bor, nasib qilsa buni ko'pchilik bo'lib qilamiz. Bu mehnat migrantlari to'g'risidagi qonun. Shu qonunda o'zimizni O'zbekistonda ichki migrantlar va bizni ularni himoya qilish va bizni eng asosiy tashqi o'sha boshqa davlatlarda xizmat mehnat qilib yurgan shu migrantlarni ijtimoiy muhofaza va davlat O'zbekiston tomon ularga qanday yordam ko'rsata oladi huquqiy jihatdan, ijtimoiy kafolat nuqtai nazaridan, uni sog'lig'iga zarar kelsa nima bo'ladi va uni oila a'zolariga bu yerda qanaqa sharoit bor, shu masalalarni yechimini belgilab beradigan shu qonun bo'lishi kerak. 2020-yilda biz endi shuni rejalashtirganmiz. Imkon berilsa qanday partiya tuzgan bo'lardingiz? Partiyani nomi va komandangizda kimlar bo'lardi? To'g'risi, men bu haqda deyarli o'ylamaganman. Lekin imkon bo'lsa o'zim qaysi partiyani ko'proq g'oyalarini qo'llab-quvvatlab, hozirgi davr sharoitida o'zim qaysi saflarda ko'proq bo'lgan bo'lardim degan savol bor. Men ekologlar tomonida bo'lgan bo'lardim. Ekologlar. Ha. Chunki hozir biz joylarda, to'g'risini aytganda qishloqlarda ba'zi joylarni gazlashtirish, ba'zi joylarda elektr energiya bor, ba'zi joylarda ko'chalarda ta'minlash kerak degan muammolarni ustida ishlayapmiz. Lekin bu tobu muammolar hal qilib bo'lgunimizcha bizni global ekologik muammolar yopirilib keladi. Bunda bu muammolar hech qanday ahamiyat qolmaydi. Shuning uchun shu masalaga ko'proq bosh qotirishimiz kerak va bugun bu hozirgi kunda juda ham katta muammolardan biri va men juda ham xavotirga soladi. Bizning menimcha 10-15 yillik o'sha bizaga imkoniyat qoldi. Shu vaqt ichida insoniyat o'nglab o'zini sarf shu harakatga tushmasa, keyin kech bo'ladi. Tabiat ta'sirlashi kelajak uchun. Shuning uchun shu fikrdaman. Bir oyda qancha maosh olasiz u, qancha xarajat qilasiz? Rasmiy maoshim shu 4 milliondan oshiqroq bo'lsa kerak. 4 milliondan oshiqroq. Chunki kreditlarim bor, shuning uchun har xil chiqadi. Bir oyda qancha xarajat qilasiz? Xarajat o'zimga, shaxsan o'zimga. Yo'q, oilaga umumiy. Shu atrofda 4 million, 5 million atrof. 5 million. Ba'zan ko'payib ketishi mumkin. 10 milliongacha yetib boradimi bir oyda? 7-8. Yo'q, endi jo to'y qanaqadir yig'inlar bir nimada chiqib qolmasa, kimdir kasal bo'lib qolmasa, agar kiyim olish kerak bo'lmasa. Yo, kiyim endi o'rtacha ketadi. Favqulodda bir xil payt to'g'risi meni ko'p qiynagan ilgari ham. Men oilamdan kimdir kasal bo'lib qolishini juda ham qo'rqardim, hali ham qo'rqaman. Bir kasal bo'lsa, men bir necha oy davomida ana byudjetimni ana qila olmay qolaman, ochig'i shu qo'rqaman. To'g'rilamay qolasiz. Endi chiqib ketib qolaman rejamdan, uni keyin to joyiga qo'yguncha ancha vaqt qiyin bo'ladi. Shuning uchun xolamayman, hech kim kasal bo'lsa, shuning uchun endi buni bilib ham bo'lmaydi. 2.5 million so'm kam ekan. Yo, albatta 2.5 million. Bilib oling, okay. Siz uchun qishloqda bo'lsa balki mumkindir. Toshkentda ham hozir noyiroq menimcha. Narx-navoni oshishi nima hisobidan amalga oshiriladi? Talab va taklif nimaga qaysi mahsulotga u oshirilmaydi davlat tomonidan atayin. Bozor o'zi ko'pincha belgilab beradi. Davlat tomonidan qaysi monopol bo'lgan o'zini sohalari bo'lishi mumkin, mahsulotlar bo'lishi mumkin. Yo'q, shakar. Mana un ham deyarli chiqib ketdi. Mana kema neft mahsulotlari bu davlat o'z egaligida deb o'zi belgilaydi, masalan, ma'lum bir kurs. Qolgan yo'nalishlarda shularni nazar tutib aytyapman men hozir. Albatta. Shu umumiy talab taklifdan kelib chiqiladi, demak, umumiy ketayotgan tannar, xarajat, xarajat shuni ishlab chiqarish qancha ketyapti? Tannar. Keyin bozorda o'zi qanday talab bo'lyapti? Shuni ekspertlar borib o'rganish. Albatta, u o'z-o'zidan bo'lmaydi-ku. Shu tekshiradigan ekspertlar, iltimos, yaxshilab tekshiringlar, xalq narxni oshishidan o'ziga kela olmasdan o'tiribdi hali ham. Ayniqsa men.
Benzinga hali ham o'zimga kela olmayman. Baribir. Yarim bo'lgan lekin shunaqa. Yo, baribir qimmatda. Bizning yashash sharoitimizga ko'p narsa qimmatda. Mana aholining real daromadiga nisbatan olsangiz, to'g'ri og'irlik qiladi. O'zbek san'atida yoqtiradigan xonandangiz va undan ikki qator xirgoya qilishingiz kerak bo'lsa, qarang. Kimni yoqtirasiz? Kim mashhurlarini maza qilasiz? Men Sevara Nazarxon qo'shiqlarini yoqtiraman. Xo'p. Shohruxxonni eshitib turaman. Bolalarni eshitib turaman, endi bolaligimiz. Yoshligimiz degan shular. Xirgoyga keladigan bo'lsak-chi? Xirgoy hozir ismi kelmayapti-da shu birortasi. Qaysi birini eslaysiz? Qaysi biridan eslaysiz? Shohruxxondanmi, bolalardanmi yoki Sevara Nazarxondanmi? Shu Sevara Nazarxondan eslatib yuboring. Sen shohlar Sen shohlar osmonlarga tegib turgan chinoram o'zingsan. Ota desam qizim deb bosh egib turgan o'zing. Ulug'imsan vatanim. Zo'r. Yo'l harakat qoidalari jarimalari kamaytirish yokida bir hafta ichida to'lansa 50% chegirma berishga qanday fikr bildirasiz? Zo'r fikr bildiraman. Shunday, shunaqa qonun o'ylab chiqinglar bo'lmasa, ishlab chiqinglar. O'zi men shuni ko'p vaqtdan beri aytayapman, hozir to'g'risini aytganda shu tarafdorlar yig'ayapman, ko'proq shuni qilaylik degan. Ko'payib qoldi safimiz. Nasib qilsa, chegirma degan narsa hamma joyda, hamma sohada ishlaydi. Bizda loyihamizda bor, rejam 2 o'qishda o'tgan. Mana 15 kun ichida to'lasa 70%ini to'lay, jarima 30% kechiriladi degan shunaqa loyihamiz bor. 50% qilinglar. Endi shu variantda 2 ta o'qishda o'tib ketdi. Rasulaka, bizda jarimalar juda ham qimmat. Masalan, ish haqi, ish oddiy o'rtacha oylik maosh bilan taksist oladigan bo'lsak, taksist juda ham ko'p bizda. Agar o'sha taksist bir oy davomida 2 marta qizilga o'tib ketsa, u 3 oy tekin ishlash to'g'ri keladi. Jarimani hisobga olsak. Agar bitta qoida buzarlik 3 marta takrorlansa, bilasiz, shtraf jarima soni qanaqa ko'payadi. To'g'ri. Nima uchun qimmatda? Keyin yana hayron, men undan tashqari unga men ham hayron qolaman. Men ikkinchi hayron qoladiganki, shuncha qimmat bo'lib tursa ham nega bizda tartib yo'q o'zi yo'llarda degan savol ham bor. Nimaga buzishuradi? Buzishuradi. Shunga ham hayron qolaman-da, nimaga shunaqa? Hozir masalan kamaysa, kamaytiriladigan bo'lsa, tartib joyiga tushadimi? U savol ham bor. Shuning uchun ba'zan tanganing ikkita tomoni bor deydi. Men ko'p joylarda ham aytayapmanki, mutaxassislarga biz inventarizatsiya qilib, ijtimoiy xavf yuqori bo'lmagan jarimalarni kamaytiraylik. Kimdir o'lib qolmasa, kimdirga zarar unaqa katta bo'lmasa, qiynamaylik. Yana uni qaysi qoidani buzishga, qonunni buzib ishlashga uni sharoit qilmaylik yoki kimdan nafratlanib o'tmasin-da, jamiyatga, davlatga anaqa nima deydi, xafa bo'lib yurmasin-da. O'zini o'nglab oladigan yo'lga solishga harakat qilaylik. Real sharoit hisobga olib, u nima uchun shu ishni qildi o'zi? Mana masalan, litsenziyasiz yurish. Nima uchun shuni qilyapti? Chunki litsenziyani talabi juda ham og'ir. Qimmat. Juda ham qimmat. Uni biz majbur qilib qo'yganmiz shunaqa yurishga, lekin u yashash kerak, tirishlik qilish kerak. Shuning uchun shu narsalarni hisobga olib qilaylik biz degan savol masalalarni qo'yapmiz. Ba'zilar deydi, bu juda shu qoida buzarlarni ko'paytirib yuborsa-chi degan qarash ham bo'ladi ba'zan. Ba'zan to'g'ri degan. Endi biz hozir harakat qilyapmiz, qandaydir konsensusga kelishimiz kerak, to'g'risi. Bilasizmi, parlament deputatlar ko'pincha shu odamlar tomonida ularni masalasini shu aks ettirishga harakat qiladi, lekin hukumatni ham oldida olgan vazifalari bor-da, shuning uchun ko'p holatda bizning fikrimiz shunaqa joyga to'qnash kelib qoladi. Bahs ham shundan kelib chiqadi. Biz odamlar tomonida bo'lamiz, hukumat umumdavlat idoralar manfaatini o'ylashga harakat qiladi va shu yerda bizda shu bahs bo'ladi. Lekin menimcha o'zi real jamiyatda shunaqa bo'lishi ham kerak, balans bo'lish uchun. Agar hamma tomon bir tomonga qarab ketsa, hech kim bir bahs qilmasa, boshqa qilmasa, haqiqatan o'rtaga chiqmaydi. Qanaqadir bir ijobiy o'sishga ham erish qiyin bo'ladi. O'zbekistonda man etilishi kerak bo'lgan ikkita narsa nima? Sizning nazaringizda albatta. Shifokorlar urush qat'iyan man etilishi kerak. Va kim shuni rioya qilmasa qat'iy jazolanishi kerak. Oddiy fuqaro sifatida emas, davlat xizmatchisiga tekkan
sifatida men nazarimda man etilishi shart. Ikki narsa. Bu keyingisi ko'p murojaat keladiki, nima dedi? Ayol bilan erkakning huquqi tengligi haqida gapirganda kimgadir alohida ustuvor huquq berilish man etilishi shart. Bu ayrim hollarda bo'ladi. Afsuski, ajrim masalasi bo'lib qoladigan bo'lsa, bizda voyaga yetmagan bolalar avtomatik ravishda ona tomonga berilib yuboriladi. Va bu har doim 100% to'g'ri deb bo'lmaydi. 90% holatda to'g'ri bo'lsa ham, lekin 10% holatda noxolislik bo'ladiki, o'sha 10% norozi bo'ladi. Shuning uchun bu yerda albatta bolaning fikrini ikkita tomonda bolani tarbiyasidagi teng ishtiroki va huquqini hisobga olish shart. Mani nazarimda men ko'proq shu muammolarda ham murojaatlar ko'p bo'lganligi uchun aytamanki, kimmidir ayol, kimmidir erkak, kimmidir nima deydi, boy, kimmidir kambag'al bo'lganligi uchun alohida huquq berish masalasi, bu ajrimdan tashqari, demak, man etilishi shart. Masalan, ko'p muhokamaga sabab bo'l, katta mavzu emasdir, lekin menga ham juda ham adolatsizlik deyman. Kim pulini to'lasa, mashinasini qoraytirib yurish. Demak, boyga mumkin, kambag'alga mumkin emas. Bu tafovut keltirib chiqaradi. Bu man etilishi kerak, bu tenglik bo'lsin. Yoki kim super kontraktga pulini to'lasa, imtihondan kalla bo'mbo'sh bo'lsa ham o'qiydi. Bu kambag'alni bolasiga nisbatan qanaqa qarash o'tadi? Va shunga o'xshash, shu pulidan, jinsidan, jamiyatdagi ustun mavqeidan kelib chiqib, alohida huquq imtiyoz berish masalasi man etilishi shart. Taktik bo'lmaydi. Guvohnomangizni ko'rsatgan eng noqulay joy. Ko'rsatishga majbur bo'lgan joyingiz, eng noqulay. Kasalxonada bo'lgan. Bu turmush o'rtog'im bilan bog'liq edi shekilli. Tez olib borishga to'g'ri keldi, shunaqa sharoit. Shu olib borgan, keyin onamni ham olib bordim. Onam olib borgan ekanman, uzr, kechirasiz. Turmush ular og'ir kasal edi, shu tez olib borgan vaqtimda shu joyida yaxshi qabul qilib olishmagan, hatto tekshirishmagan ham. Men shu payt deputat edim, lekin uy kiyimi dedim. Men soatlab kuzatib turganman bular nima ish qilishini. Reanimatsiyaga yotqizishga to'g'ri keldi, lekin reanimatolog kelmadi. Kechqurun bo'lib qoldi, kelmadi. Keyin borib chaqirib keldik. Men iltimos qilib, oddiy fuqaro sifatida borib, oyog'imda shu oddiy anaqa oyoq kiyimida chang to'zon chaqirib keldim va menga kelguncha jahl qilib kelgan. Uyquda ham tinchlik yo'q boshqa deb. Kelib nomiga qarab qaramasdan bu meni kasalim emas deb shuni chetga chiqarib qo'ygan. Keyin haqiqatdan o'zim ham g'alati bo'ldi va onam menga qarab shunda kutib yotganlar. O'g'lim nimaga indamayapti? Bir og'iz shuni hozir aytsa bo'ladi-yu deb. Bilasizmi, shu yerda men nimaga shuni indamaganman shu paytgacha degan narsa ertalabgacha meni qiynadi-da. Keyin ertalab soatlab anaqa qilib boshqa bo'limga olindi, lekin o'zini shu reanimatsiyaga olish kerak bo'lgan joyga olishmadi. Unaqa emas. Keyin ertalab majbur bo'ldim men o'zimni kimligimni tanishtirib, guvohnomani ko'rsatishga. Shunda juda noqulay ahvolga tushganman. Shu odamlarni oldida ular mana xafa bo'lishgan shunda. Siz nega shuni aytmadingiz deb. Men bilmadim, keyin buni nima farqi bor deganda bir og'iz aytishingiz kerak edi-ku deb. Lekin ularga hech qanaqa nima e'tirozim bo'lmagan. Keyin olishgan, to'g'ri, o'zi положено ekan reanimatsiyaga deb og'ir sharoit bo'lib qolgan. Haqiqatan gemoglobinni 60 gacha, 50 gacha tushib ketgan. U odamni reanimatsiyaga olish kerak bo'lgan. Lekin shunda noqulay bo'lgan. Ko'pchilik o'ylaydi, balki ana ichki ishlar anaqa gayiga ko'rsatsa kerak deb, yo'q. Oxirgi nuqtadagina men shaxsni aniqlash yoki oxirgi nuqtada siz falonchimisiz degan ma'noda so'ralsagina ko'rsataman. Ko'p holatda o'zim yoqtirmayman ko'rsatish. Navbatdagi savolimiz juda ham o'zimga yoqadi. Korrupsiyani yo'qotish uchun kimga qancha berish kerak? Tomirgacha yetib boradigan odam qancha so'rsa, shuncha berish kerak. Lekin ishonchim komilki, tomiridan u yo'lga o'tolmaydi. Tomirga yetib borish kerak hali uni rasla kek. Tomir kimligini bilish kerak uni. To'g'rimi? Agar tomirgacha yetib borsa, shuni o'zi juda katta ish bo'ladi. Tushunarli. Navbatdagi savol, bu savol internet ijtimoiy tarmoqlaridan olingan, sizga aynan sizga kelgan parda masalasi mashinalarga. Hozir qisqa va lo'nda javob berishingiz kerak. Orqa oynalarga parda taqish mumkinmi yoki mumkin emasmi? Orqa oynaga parda taqish qonun bilan taqiqlanmagan. Ikkita yon tarafga.
ikkita orqa eshikka yengil avtomobilga parda taqish qonun bilan taqiqlanmagan. Taqiqlanmagan. Lekin bu taqiqlanmaganligini ko'pchilik tushunmaydi. Ayrim o'sha xodimlar shuning uchun ular taqiqlangan deb o'ylashadi, lekin agar shunaqa bo'lganda biz nechta sudlarimiz ishni ko'rib tashadi. Ya'ni u yozilgan ma'muriy bayonnomani bekor qilib tashlayapti. To'xtovsiz. Shuning uchun shu qaysi qonunda yo'l harakati qoidalarida belgilangan. Yo'l harakati qoidalarining 703 bandida. Aha. Va adashmasam 702, 703, 704 bandlari mana shu 703 aniq tegishli. Shu yerda aniq ko'rsatilganki, haydovchi o'rnidan tevarak atrof cheklaydigan deyilgan tushuncha bor. Va bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 126-moddasida ham aynan haydovchi o'rnidan tevarak atrof cheklaydigan narsa o'rnatgan bo'lsa, shu qo'llanadi deb ketgan jarima. Haydovchi o'rindan degan so'z bu yerda juda katta ahamiyatga ega. Haydovchini old tevarak atrof orqa deyilmaydi. Haydovchi o'rindan bu. Demak, bu standart bo'yicha oldi 180 gradus tushuniladi. Demak, orqa tushuniladi shuning uchun. Buni yaxshilab bilib olish kerak va yana bir marta aytaman. Baralla aytaman men. Yengil avtomobillarda orqa eshiklarga parda o'rnatish qonunan taqiqlanmagan. Va tekin. Pardon, endi kimdir sotib oladi-ku. Yo'q, o'zi umuman davlatga hech qanaqa boj to'lanmaydi, tonirovkaga o'xshab. Tonirovka uchun to'laydi, lekin parda uchun yo'q. To'lanmaydi? Bitta yangi qonundan bo'lsangki. Yangi qonun, menimcha, navbatsiz huquqdan foydalanadiganlar bo'ladi. Mhm. Shu hamma navbatli bo'lishi. Hamma yelozi bo'lsa, shu navbatli. Navbatsiz degan tushuncha. Tushunchani yo'qotib tashlash masalasi. Katta yoshli odamlar bo'lsa, katta yoshli odam bo'lsa, katta yoshlilar o'zini navbat qilsin. Ichki xat. Bo'lmasa, homilador orasida o'zini navbat qilsin. Tushunarli. Biz qaysi davlat siyosatidan andoza olsak yaxshi bo'ladi? Agar demokratik huquqiy davlat va kuchli fuqarolik jamiyat qurish yo'lidan ketaveramiz, shu yerdan qaytmaymiz degan bo'lsak, buni andozasi juda ham ko'p. Rivojlangan mamlakatlar. Masalan, Yevropa mamlakatlari, deyarli hammasida, Amerika. Hammasidan nimadir o'rganish mumkin. Yoki sharqqa xos o'zaro hurmat, madaniyat va davlat va fuqaro o'rtasidagi munosabatlar qadriyat darajasiga yetgan biz Yaponiyadan, Koreyadan o'rganish mumkin. Andoza olishimiz mumkin. Andoza olishimiz mumkin. Lekin nima bo'lishidan qat'iy, baribir biz o'zimizcha qolaveramiz. Shuning o'zi qog'ozda yozilgan va og'izda aytayotgan gaplarim juda ham yaxshi, chiroyli. Faqat unga amal qilish kerak. Oliy majlisdagi eng kulgili holat. Shu majlis paytidagi eng kulgili holat. Eng kulgili holat. Siz bilan bog'liq bo'lganmi yoki boshqa inson bilan? O'zi umuman kulgili holat bo'ladi-ku. Ko'p bo'ladi-da endi unaqa. Yo'q. Endi biz uchun kulgili bo'ladi, o'zimiz bilamiz, masalan, ba'zan. Yaqinda bo'lgani, adashmasam, qaysir qonun bo'yicha juda baxtli bo'ldi. Shunda oxirigacha so'z so'rab turardim, shunda siz fikrimiz aytdiki, shu rasm hozir nima desa shu bo'ladi degan masalan. Bu kerakli qonun edi, lekin meni fikrim hisobga olishmaganligi uchun anaqa qilib turdim, keyin shuni qaytarib yuboray deb hoziroq. Qaytarib yuborishdimi? Ovozga qo'yildi. Menimcha qaytdi. Yo'q, lekin men aytgan masala baribir keyin kiritildi. Shu momentda bizda 3-4 o'qishda o'tiladi-da qonunda shuning uchun. Spiker janoblari o'sha paytda hazil tariqasida sizga Rasul nima desa shu bo'ladi deb. Keyin hamma menga qarab turib, nimadir ekan, nima bu yerda ana kiritgan qonunlar, ana kiritgan hukumat a'zolari va boshqalar ishchi guruh o'tiribdi. Turibdi, shuni qaytarib yubora qolaylik deb bo'ldi. Hozirgi kecha kunimizda respublikamizda eng oqsayotgan viloyat qaysi va nima uchun unaqa? Birortasini oqsayot hisoblamayman. Kamchilik umumiy hammasida bor. Kamchilik bor, kamchilik bu hududda tabiiy imkoniyatlardan kelib chiqqan holda. Shuning uchun hozir ma'lum hudud oqsayapti desak, nima deydi? Ya'ni inson kapitali yoki kimdir bilimsizlik uchun desak noto'g'ri bo'lib qoladi. Tabiiy sharoitlarni hisobga olgan holda qiyinchilik bor bo'lgan hududlar bor ochig'i. Masalan, Sirdaryo deyman, yoki Chor hududlarimiz. Navoiyda bor, masalan. Chor bo'lgan hudud, Qoraqalpoq mana qanaqa nima deydi? Ko'p qiyinchiliklari bor. To'y haqidagi chiqqan qonunlar qay darajada to'g'ri? 250 kishi. Bu demagog holati yo'q. Bugungi kun sharoitida 250 kishi to'g'ri deb turilibdi. Bu amalda bu mana javobgarlik masalasi ham mana hozir kiritilyapti. Qoidani buzganlik, shu tartib buzganlik. Mana vaqt ko'rsatadi.
Agar ki bu noto'g'ri qiynab qo'ydi odamlar deyiladigan bo'lsa, bu o'zgartiriladi. Qiynab qo'ydi. Shaxsan shu narsaga o'zim guvoh bo'ldim. Yaqinda do'stim uylandi, Andijon viloyatida to'y bo'lib o'tdi. Ko'pchilik kelardimi? Juda ham ko'pchilik keldi va juda ham ko'pchilik oyoqda bo'lib qoldi va juda ham ko'pchilik kelin yoki aks holda kuyov tarafdan xafa bo'lib ketishdi. Nega parlamentda xafa bo'lmadi? Chunki parlamentda odamlar o'sha turdi menimcha, hokimiyatdan odam turdi o'sha yerda, sanam turishdi, to'yxona egalari turdi o'sha yerda. Noqulaylik tug'dirdi-da, sabab kelin tarafda ham, kuyov tarafda ham qarindosh urug'chilik aloqalari juda ham yaxshi bo'lgani uchun, adashmasam, to'yxonada 450-500 kishidan ortiq odam bo'ldi, lekin 250 kishi o'tirdi. Bu 250 kishi degan nima raqam osmondan olinmagan, bu odamlarning fikri bo'lgan, to'g'risi aytaman. Men ham ko'p joyda bo'ldim-da, 10 ta holatdan 8 ta holat yaxshi, kerak yo 7 ta holat yaxshi, kerak shu bizga desa 3 ta holat yo'q dedi. Nimaga bunaqa bo'lish kerak? Shuning uchun umumiy fikrlar balansida mening nazarimda kamchilik ko'pchilikka bo'ysunadi baribir. Shuning uchun qabul qilingan bu. Lekin yana bir aytayapman. Agar o'zi bu narsani tashkil qilish so'z kerak ham yo'q, lekin odamlarni o'zi ba'zan majbur qilib qo'yadi. Shunaqa keskin choralarni qandaydir qo'llash nuqtai nazaridan. Masalan, bu yolg'on gap emas. Shu to'y qilib qarzga borib chetga ishga ketayotganlar ham yoki to'y qilib ular davomida qarzini to'layman deb og'ir sharoitga tushib qolayotganlar. O'zi to'ygacha pul yig'adi. Shuning uchun endi bu 100 yildan oshiq bo'ldi gap gapirilyapti-da. Bunga qachondir bir chora ko'rish boshlanishga, psixologik o'zgarishni boshlasa bunga ehtiyoj qolmaydi. Dollarning kursi qancha bo'lishini xohlardingiz? So'mda. 1 so'mga 1 dollar. 1 so'mga 1 dollar. 100 dollarga 100 so'm. 100 dollar. Adashmasam, so'm birinchi marta muomalaga kiritilgan vaqtda 1 dollarimiz 7 so'm edi. Hozir? Men bilmayman, esimda yo'q. Men esimda yo'q, uzr bilmayman deb. Men esimda yo'q. Bo'ldi. Tushunam. Deputatlar ishlatadigan eng ko'p so'z 5 talaga. 5 talaga? Men deputatlarni ko'p bilmayman-ku, lekin o'zimnikini aytishim mumkin. Xo'p, o'zingiz. Deputat sifatida 5 ta so'z eng ko'p ishlatadigan. Nazarimda, fikrimcha, albatta degan so'z ko'p ishlatiladi. Mumkin emas, rozi qilish. Rozi degan so'zni o'zim ko'proq ishlatyapman. Yana meni kuzatib yurganlar yaxshi bilishadi, qaysi so'zni ko'proq ishlatishim, o'zim bilmayman. Kasbingizni yoqtirmagan tomonlar. O'zingizni, kasbingizni siz yoqtirmagan tomonlaringiz. Ko'p. Aytoring. Aytoring. Eng asosiysi uyquga kam vaqt bo'lish. Men yomon ko'raman to'yib uxlamaslikni. To'yib uxlashni yaxshi ko'raman. Keyin behalovatlik. Yomon ko'raman biror joyga ish bilanmi boshqa hamma qatori borganingizda halovatni o'tira olmaslik. Tinch qo'yishmaydi. Yana yoqtirmagan tomonim kim bilan nimadir masalada shunchaki hamsuhbat bo'lish juda ham qiyin. O'zingiz o'ylantiring. Suhbatingiz aylanib kelib, yelkangizga bitta yuk olib keladi. Baribir uni nimadir muammosi bo'ladi va kamdan kam holatda chin ko'ngildan yaqin bo'lib gaplashadigan odam bo'ladi. Ishonchli do'stdan ko'ra ishonmaydigan odamlar juda ham ko'p bo'ladi. Uni ajratib olish juda ham qiyin. Tushunarli. Qo'rquv fobiyangiz. Odamda fobiya degan narsa bo'ladi. Bilasiz bu narsani? Siz nimadan qo'rqasiz? Tepalik uyg'onmaslikdan qo'rqaman, to'g'ri. Ertalab uyg'onmaslikdan. Oxirgi marta kimning konsertiga tushdingiz? Oydin Abdullayevani, bu kompozitorimizni yaqinda konservatoriyada qo'ygan konsertiga tushdingiz? Jonli ravishda bo'ldi. Sizlari shu bastalagan kuylar bo'yicha. Bir hafta ham bo'lmadi, 4 kun. O'zbekona mashinalarga signalizatsiya ishlab chiqarilsa, tovush qanday o'zbek so'zlari bo'lishini xohlardingiz? E'tibor bermanglar, men o'tib ketmoqchiman. Hozirgi kunda qurilayotgan uylar statistik ma'lumotlarga ko'ra 73% aholimiz o'sha hozirgi qurilayotgan uylarni sotib olish imkoniyatiga ega emas ekan. Yo'q. Ha. Bu statistik ma'lumot ekan. 73% men ham buni internetda o'qidim. Shu xususiy qurilayotgan uylarga sizlar narxlariga o'zingiz tarafdan qandaydir bir narxlarini pasaytirish to'g'risida chora, tadbirlar olib borasizmi?
Men hozir xususiylari bo'yicha Sergeli yoki davlat rahbari tomonidan qurib aholiga topshirilayotgan uylar haqida gapirayotganim yo'q. Aynan kvadrat metri borsangiz, adashmasam, men 2000 3000 dollarga ham ko'rdim. Bir kvadrat metri shunaqa uylarni ham ko'rdim men. Bir kvadrat metri 2000 yoki 3000 dollar. Talab bo'lmasa taklif bo'lmaydi-da. Shuni oladiganlar bor-da siz. Shuning uchun ular qurib yozibdi. Shuni olmay qo'ysangiz hech kim kelishib bitta olmaslik kerak-da. Bir 2 yil 3 yil olmasa, moratoriya olmasa odamda bo'ldi, shu qimmatga olmaymiz desin, shu chirib tursin. Oxiri o'ziga tushirib, bo'ldi, olmayman, mayli. 2 barobar foydaman, shu yarimni olsam roziman foyda. 2 barobar emas u yerda, hozir hisoblab chiqqanimizda 7 barobar foyda u yerda, adashmasam. Endi foydancha boshlar ham o'tirgan. Bizga qanday qahramon kerak O'zbekistonga? Masalan, Amerikada Superman bor. Bizga so'zi bir kishi bir odam kerak. Shu qahramon bo'lsa kerak hozirgi vaqt uchun. So'zi bir, ishi bir inson hozir kecha kunduzda qahramon. Mana bu kechni tat ko'ring. Axir mana kech o'tamiz azaldan. Tayyorlanar o'zligining pomidoridan. Monarxi ketchubi, ona yerimizning pomidorlaridan. O'zbek shou biznesi yulduzlari. Aktyorlar, aktrisalar. Sportchilar, siyosatchilarga. Ular kutmagan naqd. 33 savol loyihasi. Inoyatullo Andijoniy.